Дастурымыз дәвам етеді. Бүгін тәлім сұфатыны тәмелләш ва бақолаш мезонлары тубдан қайты көріп чықылепті. Истықболды Узбекистан халқаро йондашуларге асосланып, иш көріш тенденциясыге одады. Вазырлар Махкемасы хұзурдаги тәлім сұфатыны назарат қылыш инспекциясы, Бірләшкен Милетлер Тәшкілоты, Болылар Джамғармасы ЮНИСЕФ хамкорлигіде өткізілген семинарда халқ тәлімі ва мәктепкече тәлім тізімінің 2030 йылгече мөлчерленген ривожланыш концепциясы хамда ундан келіп чықадыган ең мухим вазифалар иҗросы мухакемалар марказы bo'ldi. Ta'lim sifatini nazorat qilishdan ta'lim sifatini ta'minlashga o'tish, eng yaxshi tajriba va standartlarni ta'lim muassasalariga yoyish. Bo'lib o'tgan seminarda masalaning ana shu muhim jihati qatnashchilar diqqat markazida bo'ldi. Bugun kungacha ham ta'lim sifati umuman muassasa baholanib kelingan, lekin avvalgi vaqtda baholash mezonlari juda ham ko'p bo'lgan. Hamda ta'lim muassasasining o'zini qo'lidan kelmaydigan mezonlar u yerda ko'rsatilgan, ya'ni qurilish, sanitariya me'yorlariga javob berish bermasligi bu ta'lim muassasasining qo'lidan kelmaydigan mezonlardir. Bu mezonlar qayta ishlab chiqilib, ya'ni xalqaro tajribalardan hamda bugungi zamon talablaridan kelib chiqqan holda asosan mezon takomillashtirilib, qisqartirilib, asosiy maqsad ta'lim muassasasidagi sifatga qaratildi. UNICEF'ning O'zbekistondagi ta'lim masalalari bo'yicha bo'lim rahbari Dipashankar fikricha, ta'lim sifatini oshirish yangicha tizim va mexanizmlarga asoslanadi. Bu eng avvalo o'qitish va o'qishni takomillashtirishga yo'naltirilgan aniq ishlarda namoyon bo'ladi. It's not just schooling which improves. Ta'lim sifati haqida gapirganda bir jihatni unutmasligimiz lozim. Bolaga to'laqonli ta'lim berish deganda o'quvchilarda egallayotgan bilimidan foydalana olish ko'nikmasini hosil qilishni ham tushunmog'imiz kerak. Bizning bu borada O'zbekistonda o'tkazgan ilmiy tadqiqotlarimiz shuni tasdiqlamoqdaki, biz bolalarga bilimidan samarali foydalanishni o'rgata olmayapmiz. Vaholanki, dunyo miqyosidagi iqtisodiy globallashuv jarayonlarini keltirib chiqarayotgan muammolar negizida aynan shu kabi chigalliklar mavjud. O'zbekiston bu yo'nalishda bir necha yillardan so'ng xalqaro tadqiqotlarda qatnashadi. Ayni kunda bu jarayonga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Demak, amaliyotga ta'lim sifatini tekshirishning yangi zamonaviy mezonlari tatbiq etiladi. Ta'kidlash joiz, bu islohotlarning o'z vaqtida natija berishi ta'lim sifati siyosatining barcha ta'lim tashkilotlari tomonidan bir xil tushunilishi va maqsadga erishish uchun bir yoqadan bosh chiqarib ishlashiga ham bog'liq bo'lib qoladi.